Assalamu alaikum, aziz muhlis. Хочется вмешаться в происходящие события со стороны, то они должны знать, да, и будут создавать для России неприемлемые для нас угрозы стратегического характера, они должны знать, что наш ответ на встречные удары будут молниеносными. Соф сауда айдырт магазин сизларни Рамазан ой билан кутлайди ва қолаверса сизларга махсус скидка ва совғаларни тақдим этади. Кичча 2 ой давомида йўқ қилувчи махсус воситаларимиз бор. 1 ой давомида 10-15 кило семирувчи самиёва ва самиёванни катта акаси ҳисобланган женшелларни, қолаверса рез женшелларни тақдим этади. Агар сиз озмоқчи бўлсангиз, кўпроқ аёлларимиз, қорни катта акаларимизга mana shu narsalar 1 ой давомида kamida 10 kiloga ozdirib beradi. Agar akalarimizning bo'ylari past bo'ladigan bo'lsa, 5 yoshdan 25 yoshgacha bo'ylarni o'stirib beruvchi mahsulotlarimiz, yosh bolalarda ham o'stirib beradigan mahsulotlarimiz bor. Temir turadiganini mana sportivni ko'rish, ya'ni zalga chiqadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. 1 oy davomida sizlar uchun skidkalarni taqdim etamiz. Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin Rossiyaga tahdid tug'dirganlarga chaqmoq urushidan ogohlantirdi. Agar kimdir Ukrainadagi vaziyatga tashqaridan aralashishni istasa va xavf tug'dirsa, Rossiya zarbalari chaqmoqiday tez bo'ladi. Bu haqida mamlakat prezidenti Vladimir Putin qonun chiqaruvchilar kengash yig'ilishida ta'kidlab o'tdi. Agar kimdir Ukrainadagi vaziyatga tashqaridan aralashishni istasa va Rossiya uchun nomaqbul strategik xavf tug'dirsa, javob chaqmoqdek tez bo'ladi. Bu masala bo'yicha qarorlar qabul qilindi, deydi Putin. Uning ta'kidlanishicha, mamlakatdagi barcha vositalar mavjud. Bu esa shunchaki og'iz ko'pirtirish emas, ogohlantirish. Ammo biz maqtanmaymiz, kerak bo'lsa ulardan foydalanamiz va bu haqida hamma bilishini istayman, deydi prezident. Putinning ta'kidlanishicha, do'stona bo'lmagan davlatlar, rusofobiya va neonatsistlar tayanib qo'shni davlatdan doimiy ravishda Rossiyaga qarshi kurash olib borgan. Joriy 21 fevral kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Kremlda Ukraina sharqidagi o'zini mustaqil deb e'lon qilingan Lugansk xalq respublikasi va Donetsk xalq respublikasini tan olish to'g'risidagi farmonni imzoladi.